Vatanni ulug'laymiz, go'yo onaday sevib, yurt ramzini ardoqlaymiz, qalblar g'ururga to'lib. Bugun bayroq qo'limizda, barcha birdam jam bo'lib, go'yo ko'kda parvoz etar. Yuragimning bir yog'i mudom shunday hilpirab tur, o'zbegimning bayrog'i. Bayrog'imiz aks ettirar tinchligimiz, shonimiz. Bayrog'imiz aks ettirar g'ururimiz, jonimiz. Uni baland tutmoq uchun bor qo'lda imkonimiz. Axir unda aks etadi yuragimning bir yog'i, mudom shunday hilpirab tur, o'zbegimning bayrog'i. Doim shunday hilpirab tur, O'zbekiston bayrog'i.